Simsim ochiq. Ochil simsim. Shpatilni bering, shpatilni. Bera. Qattiqroq yopildi-da, bola bular. Bularni urganman-da men. O'z qo'llarim bilan yopdim. Вообще chiroyli chiqdi. Zo'r chiqdi. Boshqa Donasi 5000 dan kilo bo'ladi. Necha qilmaymiz? Bu bilmay qoldi. Bu ham hali nimani shabadasida qolib ketdi hozir. Bilmagan qilib deydi. Orqasini ham bitta ko'rsatdim. Qizarib chiqqan. Ikki o'z ketamasmi deb bo'lmasa bu. Tandirga o'xshab qizil o't chiqyapti. To'g'ri ko'tarsam chiqmayapti. Tamam, otlarni. Nereden bu chiqdi? O'rtacha qizil. Tamam. Non yopgan degan bo'ldik-da, non ham to'lib ketdi. Sizdan ham yaxshi yepti, nima? Endi- Chiroyli chiqdi. Chiqqan nonlarni mana odamda yurib bitta olib ko'rsangiz terib qo'yganlarni. Ha? Haqiqiy chiroyli. Orqasini ham Oxirgi ko'rsatish zo'r. kerakda, чтобы Ha, mana orqalar. Bu gul yaxshi Orqalar ko'rsatib qo'ydik. Duxovka deb o'ylayman-da. Shuni.